Adası. Ha? Ukam kepti. Sizde gapı bor ekan. Ha, kesin kesin. Assalomu alaykum pochcha. Yaxshimisiz pochcha? Pochcha jonim. O'zimmi pochcha. Oh. Jannatim pochcham. Oh. Televizor ko'rib o'tirsizmi? Ayo kanzalar puti yo. Nima gap ukam? Yigitchilikda bo'lib turadi yo. Xo'sh. Bugun uchrashuvim bor-da. Xo'sh. Menga ozgina pul berib turing. Malades o'g'il bola. Oy, tan olganingga rahmat. O'z seni yoshingda manacha vujjat qiladigan okalarim bo'lmagan. Rahmat pochcha. Mana yoningda pul tursin. Rahmat pochcha. Mardsiz pochcha. Rahmat. Telefoningiz ham ikkita yo. İkalasi ham iPhone bittasini berib turing. İhtiyat bo'lib va faqat. Voy pochcha. Shu opamni siz olmaganingizni boshqa hech kim olmas. Oh. Bosh kiyimingiz ham chiroyli ekanda. Uni ham berib turing. Yashang pochcha. Pochcha? Oxirgi iltimosim bor-da. Nima? Mashinangizni berib turing. Menga qara. Undan ko'ra shu qizil lokatsiyasini menga bersang, men o'zim borib uchrashib kelsam bo'lmaydimi? Opa! Rahmat pochcha.